Nurbek u yerda nima qilgandi o'zi? Buni ko'ramiz hozir. Hozircha bilinmadi nima qilgani. Balki VAR ko'rib bekor qilishi ham mumkin, shuning uchun kutaylikchi. Mana referi ham aytayapti. Ha, ko'ryapti, ko'ryapti. Tekshiramiz, tekshiramiz. Mayli. Mana bunday harakat kerak emas, Sodiqov. Xo'p. Emotsiyaga berilmaymiz. Yo'q. Shumi? Bu bo'lsa lekin bu hech narsa emas. Hop, yiqildi, oyog'ini o'tkazdi, sal turtib yubordi. Ya'ni hujum ma'nosida yana boshqa futbolchilar bor o'sha. Oh, raqibga imkoniyat. Hech narsa. Qaror hakam jarima zarbasi berilsa kerak, chunki tashqarida edi. Voy, endi buni skop. Nima bu do'stlar? So'nggi umid foli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Hakamga. Hakamni. Hakamni hakamga. Endi bu yerda ko'ramiz vaziyatni. Hozir biz ham tekshiramiz deyapti yana. Tushmaylik, ko'raylik. VAR bekor qilishi mumkin. Birinchidan ofsayd bo'lishi mumkin. Birinchisi. Endi ya bunisi to'pga tegmabdi-da. To'pga tegmabdi. Bunisida qo'shilsa bo'lar balki. Va to'p oldida himoyachi Muhammad Hakimov ekan. Mana bu qiziq. Ikkita variantni ko'rdik, lekin uchinchisi va uchinchi raqam juda kerak bizga. Lekin hayajonlanma Muhammad Hakimov. Sen uchun biz hayajonlanamiz, sen hayajonlanma. Zarba! Gol! Do'stlar! 1-0 O'zbekiston oldinda. Mana sizga do'stlar, birinchi taymdagi sinovlardan keyin qandaydir oxirgi daqiqalardagi qizillardan so'ng biz ikkinchi taymni gol bilan boshlayapmiz. Mana. Demak, Hakimov nazarda tutilgan. Ishonch bilan shunday himoyachimiz borligiga xursandmiz lekin. O'zini yo'qotmasdan burchakka joylab qo'yapti. Ha. Aynan ongli ravishda. Urgan Saudiya, Hasanov o'tdi. O'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, kirdi. Darvoza bo'sh. Gol! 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 Hasanov! Hasanov! Mana Hasanov, bizda Hasanov o'ynash kerak futbolni. Ha, do'stlar! 10 kishi, 9 kishi farqi yo'q, hujumga boramiz. Gol uramiz. Yotmaymiz. Ey, do'stlar, bu Hasanov, Husanovni butun dunyo ko'ryapti, mana Hasanov. Hamma his etyapti. Butun O'zbekiston his etyapti buni. O'zbekcha futbol. Chempionatdagi eng super gol shu bo'ladi. Islombek Ismoilov. Uzatma. Rustamov, ramziy yakun. Katta g'alaba. Boya qosh qoqib qo'ydi. Voy Rustamjonov, Rustamjonov. O'zbekcha futbol. Mana sizga qanaqa bo'ladi bu? Biz tomonga bir qarab qo'y. Mana shunday. O'zbekiston g'alaba! Do'stlar! Chempionlik! Tabriklang! Tabriklang! Yoningizda kim bo'lsa tabriklang! Qahramonlik bilan va misli ko'rilmagan qahramonlik bilan O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi g'alabaga erishyapti. Voy do'stlar, qanday tarix yozildi. Bu futbolchilar boshqacha futbolchilar. Va hozir Mo'minxon oldi. O'zbekiston Osiyo chempioni! Do'stlar, birga ko'rdik. Muborak bo'lsin barchangizga. Tabriklaymiz chin dildan. Super turnir o'tkazishdi. Bir nafasda birinchi turdan finalgacha yetib borishdi va finalda hamma yoqni portlatib tashlashdi emotsiyalar bilan. Mana shunday qo'lga kiritiladi chempionlik. Mana shunday yoziladi tarix. Mana shunday mardonavor tarzda bosib o'tiladi chempionlik yo'li. Hammaga qo'shib g'alaba qo'lga kiritiladi do'stlar. Hammaga rahmat. Boya aytdik-ku. Endi hissiyotdamiz, hissiyot ustidamiz. Balki nimanidir esdan chiqargandirmiz, lekin eng asosiysi bu onlarni mana bu murabbiyimiz qahramon. Yulduzli Ha, onlar. ha. Jahon chempionati bizni kutib ol. Kutib ol. Biz albatta u yerda ham yorqin o'ynashga harakat qilamiz. Tayyorgarlik bo'ldi. Bu yog'iga tayyorgarlik jiddiy tarzda, chalg'imasdan.